Nechi pul oldi ma'lumot? 4300. Yili nechi? 15. 15 4300 ga. Barakasini bersin Rahmat aka. Ma'lumotlar. 2006 aka. Aha. Пробег i 500 ming. 500 ming. 2006 500 ming yurgan. Краска nechi foiz? Краска полный aka, afsus. Полный afsus bo'lgan. Puli bo'lishi xalq uchun 3100 ga beramiz. 3100 ga. Telefon nomeringiz. 97lik. Ayting. 572 97lik 572 76 78. 76 78. Aka, bozoringizni bersin. Yuravering. Sen orqaroq qo'yib. Aka, sotildimi bu? Opel E'longa. Aytavering ma'lumotini. 2015 14 300 ming yurgan, краска toza. Gaz shunga bunga hamma yo'q bo'lgan. Gazi. Gazi bor, meta, Gazi bor. Краска краска toza. toza. Toza Puli? краска. 52 kami bor aka. Nechi pul? 5200 kami bor. 5200 dollar kami bor obunachilar. Telefon nomeringiz. 93lik 045 54 54. Aka, bozoringizni bersin, rahmat. Aka, necha yili? 15. 2015 nechi pulga oldingiz? 7000. 7000 ga. Barakasini bersin. Краска si? Краска si toza ekan do'stlar. Lekin sotildimi hoji aka? Nechi pul oldi? 4700. Yili nechi edi? Kamera. Yo'q, mikrofon. 20. 2020 4750. Yaxshi kunlarga mininglar, bozor bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Sotildimi aka? Sotildi aka. Nechi yil aka? 2009. 2009 qancha yurgan? 650 ming yurgan. Nechi pulga sotildi aka? 3000 ga. 3000 ga. Zo'r bo'pti aka. 20-30% barakasini. краска si bor aka. Rahmat, sog' bo'linglar, yaxshi kunlarga mininglar. 25 nolobga yurmagan, полный наворот i bilan 8400 ga bo'ldi. 8400 ga. Yaxshi kunlarga mininglar, barakasini bersin. Hoji tog'a, nechi pulga sotildi? 6650. Yili Yili 14. 14 6650. Yaxshi kunlarga mininglar, barakasini bersin.